Assalomu alaykum mana hurmatli do'stlar. Bizni hozir mana yangi ishimiz ko'lga bu tarafta qumni ichida ko'l bor, yangi ochilayotgan ko'l. 110 gektarlik. Shunga suv olib ketyapmiz hozir biz mana konteyner turbalarni bir-biriga ulab suv olib ketyapmiz. Bu yoqda mana sherigim ishlab turibdi. Chuvildamiz hozir. Bu yoqda mana Bahromjon Bahromuz kanali ishlab turibdi hozir. Mana hozir bu yerda har bir turbani uzunligi 50 metrdan. Ikkitasini bitta qulab berilsa traktor olib ketyapti u tomonga. Jam bo'lib 700 metr bu tomondan, keyin u tomondan yana bir joydan olib kiriladi. U tomon sal uzoqroq. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Bu yerda mana kichikroq bir ko'l bor, undan keyin yana bitta, u yerda ikkita qayig'imiz ham bor. Bir 2 kun oldin uni yig'ib chiqdik qayiqlarni. Turbadan zerikkanda qayiq yasayapmiz hozir, ikkita terildi. Mana hali bu ishimizni oxirini ham ko'rsatamiz, xudo xolasa. Hozircha mana cho'ldamiz, qumni ichida. Xudo xohlasa biz bilan bo'lsalaring, hali yangiliklarimiz juda ham ko'p. Hammasi oldinda. Да. Сколько метров? Сколько валют там? А? Ну, сколько? Мой. Мен видео қолыппын мына чамаққа. Толғы мына чамақ ашып. Толды ейіп тешепті мына. Кечеп соппа соуды бұй. Молодец. Иманымды қашылар қолыппын да. Қараңы, йонып кетіп таққатта бұй. Елгер, йонғанмады бұ. Ой, йонып кетті. Ой, дат. Кечеп соппа соуды бұй. Кечесімін кім өчірді екі? Кечесі кім өчірді екі мұны? Opaqa qo'qib ketmasmish qilib. Transformatorga tushmayapti-yami?